بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا Bizlarni islomga لنهتدي muvaffaq qilgan لولا أن Allohga hamd هدانا الله. sanolar bo'lsin. الحمد لله Alloh bizlarni hidoyat الذي qilmaganida أنزل to'g'ri yo'lda bo'la علينا olmas edik. هذا الكتاب Bizlarga Qur'onni nozil qilgan وأرسل va إلينا Muhammad هذا sallallohu النبي alayhi va sallamni صلى الله payg'ambar عليه qilib وسلم yuborgan va mana shu islom dinini bizlarga وأوحى shariat qilgan بهذه Allohga الشريعة cheksiz شريعة maqtovlar الإسلام. bo'lsin. فنحمده سبحانه على ما Alloh من taologa به to'xtovsiz hamd علينا. sano aytamiz نحمده va Alloh على bergan ما ne'matlarga هدانا shukr إليه. qilamiz. Alloh ونسأل taolodan الله سبحانه bizlarni وتعالى islomda sobit qadam أن qilishini يرزقنا so'raymiz التمسك va bizlarni iymonda yashatib, iymonda vafot ettirishni so'raymiz. أن يحيينا على الإيمان وأن يتوفانا عليه. أيها الإخوة Aziz aka, والأخوات، uka, opa, singillar, برنامجنا bu هذا suhbatimiz buyuk kunlar arafasida يحكيكم bo'lyapti. عن هذه الأيام Bu العظيمة. buyuk kunlar kirib kelishiga juda oz vaqt qolar ekan, biz bu kunlarga hozirlik ko'rishimiz lozim. ولم يبق Va إلا albatta القليل. bu buyuk kunlarda ko'p solih amallar qilishni bir-birlarimizga eslatishimiz lozim. Bu 10 kunda bajariladigan ibodatlarni aytishimiz kerak. Allohni ko'p zikr qilish, Allohga ko'p ibodat qilish va barcha solih amallar, shuningdek Allohning baytini haj qilish va qurbonlik qilish va hayit namozi va boshqa solih amallarni ko'p eslashimiz lozim. Xususan, buyuk Arafa kuni roza tutishning fazilatini barchaga yetkazish kerak. Allohdan so'raymiz, Alloh barchamizni chin iymonga va amallarimizni ixlos bilan ado qilishga muvaffaq qilsin. إيمانا صادقا وإخلاصا له سبحانه. Biz bugun Zulhijja oyi ko'rinishini kutamiz. Agar oy ko'rinmasa yoki havo bulut bo'lib oy ko'rishni imkoni bo'lmasa, Zulqa'da oyini 30 kun qilib yakunlaymiz. Yangi oy ko'rinishga oz vaqtlar qolar ekan, musulmonlar bu 10 kun boshlanishini juda ishtiyoq bilan kutadilar. Robbingiz o'zi xohlagan narsani yaratadi va o'zi xohlagan narsani ixtiyor qiladi. Va Alloh o'zi xohlagan narsalarni afzal qilib qo'yadi. Alloh taolo rasullarni, payg'ambarlarni boshqalardan afzal qildi va azimat egalari bo'lgan 5 ta payg'ambarni qolgan payg'ambarlardan afzal qildi. Muhammad sallallohu alayhi va sallamni barcha payg'ambarlardan afzal qildi. Va payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bilan birga yonma-yon turish uchun Alloh taolo sahobalarni ixtiyor qildi. Makka shahrini dunyoning hamma joyidan afzal qildi va Makkaga kelib haj ibodatini o'tashni islomning rukunlaridan qildi. Ana shunday, Alloh taolo o'zi xohlagan narsalarni boshqa narsalardan afzal qilib qo'ygan. Shuningdek, Alloh taolo ayrim kunlarni boshqa kunlardan afzal qilgan. Zulhijja oyining avvalgi 10 kunini yilning boshqa hamma kunlardan afzal qildi. Yilning eng afzal kuni Qurbon hayitidir. Haftaning eng afzal kuni esa juma kuni. Ramazon oyi esa oylarning eng afzalidir. Va Ramazonning oxirgi 10 kechasi tunlarning eng afzali va eng afzal kecha Qadr kechasidir. Alloh taoloning xos vaqtlarda bo'ladigan chorlovlari bor. Va bu xos vaqtlarda muvahhid bandalar uchun va'da qilgan cheksiz ne'matlari, buyuk marhamatlari bor. Alloh taolo afzal qilib qo'ygan kun va oylarni muvahhid bandalar qattiq ishtiyoq bilan kutadilar. Afzal kunlarda jiddiy jahd bilan ibodat qilishni maqsad qiladilar. Chunki fazilatli kunlarda solih amallarga beriladigan ajr savob bir necha barobar ziyoda bo'ladi. Zulhijjaning avvalgi 10 kuni yilning boshqa kunlardan mutlaqo afzaldir. Sahih hadisda Zulhijja oyining avvalgi 10 kunida qilingan solih amallar boshqa kunlarda qilingan solih amallardan ko'ra Allohga suyukliroqdir. Bu gapni eshitgan sahobalar, "Ya Rasululloh, Alloh yo'lidagi jihoddan ham suyuklimi?" deb so'rashdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Alloh yo'lidagi jihoddan ham suyukli, faqatgina bir kishi Alloh yo'lida moli va joni bilan chiqib, bularning birortasi bilan qaytmagan bo'lsa" deb aytdilar. Bu 10 kunda qanday amallar qilish mumkin? Ha, boshqa vaqtlarda bo'lgani kabi nafil ibodatlarni qilish. Lekin bu 10 kunda boshqa vaqtlarda qilinmaydigan amallar ham bor. Birinchi haj amali, so'ngra qurbonlik qilish va buyuk Arafa kuni ham mana shu kunlar oxirida.
Demak, bu kunlarda yilning boshqa vaqtida bajarilmaydigan ibodatlar bor. Albatta bu kunlarda nafl ro'za, ehson sadaqotlar, ota-onani ko'nglini olish, qarindoshlarni ziyorat qilish, dinni ta'lim berish, yaxshilikka chaqirib, yomonlikdan qaytarish kabi hamma vaqt qilish mumkin bo'lgan solih amallarga yanada e'tiborli bo'lish lozim. Bu kunlarda farz ibodatlarni ham, nafl ibodatlarni ham ajri savobi bir necha barobar ziyoda bo'ladi. Shuning uchun nafl ro'za tutishga, Qur'onni o'qib o'rganishga va zikr duolarga ko'p e'tiborli bo'lish kerak. Shuningdek kasallarni ziyorat qilish, qo'ni-qo'shniga yaxshilik qilish, barcha solih amallarni g'animat bilish lozim. Alloh taolo Zulhijjaning avvalgi 10 kuni haqida shunday degan: 10 kechaga qasam. Bu 10 kecha fazilatli ekan, demak uning kunduzlari ham fazilatli bo'ladi. Boshqa oyatda ular o'zlari uchun bo'lgan diniy va dunyoviy manfaatlarga shohid bo'lishlari va ma'lum kunlarda Allohning nomini zikr qilib, Alloh ularga rizq qilib bergan chorva hayvonlarini qurbonlik qilishlari uchun. Oyatdagi ma'lum kunlardan Zulhijjaning avvalgi 10 kuni maqsad qilingan. Bu oyatda ma'lum kunlarda deyildi. So'ngra chorva hayvonlari zikr qilindi. Chunki musulmonlar mana shu kunlarda qurbonlik qiladigan qo'y va tuyalarini hozirlaydilar. Allohni ulug'lab, Allohga qurbat hosil qilish uchun qurbonlik qilish islomning katta shiorlaridan. Oyatda kim Allohning shiorlarini, islom dinini belgi alomatlarini ulug'lasa, bu qalbning taqvodorligidandir. Buyuk Arafa kuni ham mana shu 10 kunning oxiridan bir kun oldin bo'ladi. Alloh taolo Arafa kuni islom dinini mukammal qilganini va o'zining ne'matini bekami ko'st ato etganini xabar berib oyat nozil qilgan. Albatta Arafa kunidan keyin Qurbon hayiti va bu kun Hajjul akbar kunidir. Allohni ko'p zikr qilishga va ne'matlariga shukr qilishga va chiroyli ibodat qilishga Alloh barchamizni muvaffaq qilsin.